Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga 25 yil ichida tinimsiz suratga tushgan Juhi Chavla haqida ma'lumotlarni taqdim etamiz. Aktrisa Juhi Chavla 1967 yil 13 noyabrda tug'ilgan. Qizning oilasi san'atdan yiroq odamlar bo'lgan. Ota-onasi davlat xizmatchilari edi. Erta bolalikdan boshlab juhi aktrisa bo'lishni orzu qilardi, lekin ustidan kulishlardan qo'rqib hech kimga bu haqda aytmagan. Juhi Chavla uchun har bir rol bu mahorat. Aktrisa ayniqsa har bir qahramonni jonli va tabiiy o'ynashga harakat qiladi. O'ynagan rollarning hech qaysi bir-biriga o'xshamaydi. U yosh quvnoq raqqosa, baxtsiz kelin, yovuz o'gay ona, ayyor o'g'ri kabi rollarni qoyilmaqom ijro etgan. Ayniqsa siz bilgan qo'rquv filmidagi rolini maromiga yetkazgan. Aktrisa uzoq vaqt davomida shaxsiy hayotini yashirib kelgan. Muxlislar aktrisaning shaxsiy hayotini muhokama qildi, ammo Juhi Chavlaning o'zi haqida hech narsa bilishmadi. 1990 yilning oxirida muxlislar to'satdan yulduzning tadbirkor Jiyan Mehta bilan turmush qurganini bilib qolishdi. Hozirda aktrisa ishlab chiqarish bilan shug'ullanadi. Bundan tashqari bolalar tarbiyasi bilan mashg'ul. Eriga biznesni yuritishga yordam beradi. Shuningdek, Juhi Chavla nomi ostida ayollar uchun taqinchoqlar dizayni bilan shug'ullanuvchi shaxsiy zargarlik do'koni ham mavjud. Ushbu zargarlik mahsulotlarini u onlayn do'konda o'zi taqib namoyish qilib boradi. Hozirda 2 o'g'il va qiz farzandning mehribon onasi. Bolalari Jahnavi 17 yoshda, Arjun esa 14 yoshda. Ular aktyorlik va san'at sohasidan uzoqda. Juhi Chavlaning Twitter'dagi izohiga ko'ra, u psixologik filmda bosh rol ijro qilishni orzu qilgan va rejissyorlardan shu janrdagi ssenariyni kutmoqda. Juhi Chavla 2014 yilda Gulab Gang filmida salbiy rolni maromga yetkazib o'ynadi. Filmdagi partnyori bosh rolni esa uning oilaviy qarindoshi Madhuri Dixit ijro qilgan. Ushbu film orqali u har qanday rolni maromiga yetkazishini isbotladi, deydi uning muxlislaridan biri. Hozircha shular, kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.